biz va'da bergan shu o'zbek san'at olamida yoshlar ancha qo'llab-quvvatlaydigan yoshlarga ancha tanish bo'lgan bu Davronbek o'sha biz bilgan original rok gruppasini boshlovchisi, boshqaruvchisi. Bugun studiyamizga Davronni taklif qilganmiz. Maktab, mana shu yerda bizning studiyamizga bir xat kelgandi. Hozir shundan ozgina qisqa gapirib bersam, bu xatni bizga Qarshi shahri Lenin ko'chasida yashovchi Omonov Muradulla yorgan. Bu xatni oktyabr sizga yo'llagan, lekin xatni men ochib o'qidim. Shuning uchun unda shunday deyiladi. Siz ham muzikani sevasiz, to'g'rimi? Faqat qaysi usulni bilmayman. Men o'zbek klassik qo'shiqlari va muzikalarni sevaman. Va shu qatorda rok muzikani ham, to'g'rirog'i art rock. Hozir oktyabr aytib o'tdi, o'sha original gruppasini lideri Davron G'oyipov mana studiyamizda. Bu keyin xatlarni davom ettiradilar-da. Ular hozir mana Davron siz studiyada bir maqtab qo'ylik siz ham. Ularni yozishi unga rok muzikada O'zbekistonda hatto ittifoqda ham teng keladigan yo'q deb yozibdilar xatni maqtab. Mana shu gapni to'xtatish kerak. Davron shunaqangi maqtashadi. Menga misol uchun menga shuna deysa erish tuyular sizgachi. Menga bir g'alati g'ashimga tegadi shuna. Haddan tashqari maqtab yuborasiz. Yo, endi men sizga aytsam endi bu haddan tashqari maqtab yuborish endi disiplina shunaqa bo'lgan, lekin o'z vaqtida shu gap bo'lgan ham, lekin bu birgina Davron G'oyipovni ishi emas, bu ko'p bolalarning ishi, original bilan ko'p ishlaganmiz. Hozir biza mana shu gruppamiz original gruppasi уже 5 yil bo'ldi, men bo'lmagandim. Hozir Bayt gruppasi, hamma biladigan Bayt gruppasini bilasizlar. Shu bolalar bilan juda yaxshi bolalar, talantli bolalar, shular bilan birgalikda hozir yangi gruppa tuzganmiz. Bu nima bu deb. Endi bu nima bu nimaga? Chunki bu original emas, Bayt emas, bu yerda bu nima bu? Bu film syomka qilgansizlar, hali reklamada ketdi. Ana shu filmni nomini qo'ydinglarmi? Sababi? Endi film ham o'zi shunaqa bo'lib qoldi. Yaqinda film tushirdik. Teletron ijodiy uyushmasi tushirdi filmni, rejissyor Nizomiy Mahmudov. Shu filmni nomini ham bu nima bu deb qo'ydik, lekin bu nima bu filmni ham mazmuni o'zi bu nima bu bo'lib qolgan. Haqiqatda demoqchilarki, bu nima bu, shu bir mavhumlik berilyaptida, shu tomoshabinlar o'zlari hal qilib olsin, nima bu, bu nima bu, o'zi nima bu deb tushunarli. Keyin Davron, mana siz hozir ko'pgina ansambllar, studiya ansambllari bo'lyapti, demak qo'shiqlarni yozishadi, magnit kassetalari yoki plastinkalar chiqarishadi-yu, faoliyat ko'rsatishmaydi, konsert programmalarini berishmaydi. Sizning gruppangiz qanaqa bo'ladi? Studiya gruppasi bo'ladimi yoki o'zgachami? Endi men sizga aytsam, har bir gruppa, har bir muzikant uchun konsert bu bayram. Studiya o'z yo'li bilan, konsert o'z yo'li bilan, konsert bo'lmasa baribir bo'lmaydi. Konsert har bir muzikant uchun bayram bo'ladi. O'shaning uchun biza i studiya i konsert qo'yamiz. Hozir aynan nima ustida ish olib boryapsiz? Hozir mana o'zimizni bolalar bilan aytgandek Baytda Sanjar, Farhod bolalar bor, Rustam, yaxshi bolalar. Shular bilan birgalikda Murod va shular bilan birgalikda yangi programma tuzyapmiz. Shu programmalar hozir endi bir oktyabr oylarida chiqaramiz. Men tushunmay qoldim. Konsert chiqarasizlarmi yoki bir tushunarli. Ham suhbat edimda eshitayotganingizda bir jiddiy tayyorlanib tursangiz, ham suhbat bir qiziq gap gapirsa, o'sha birdaniga o'tish qiyinda, shuning uchun men g'alati holatga tushib qoldim. Endi bu yerda hozir Davron bilan biz shu ko'rsatuvimiz, shu lavhamizni olishdan oldin bir narsa kelishib olgandik, hattoki bir necha kun oldin uchrashib gaplashganimizda ham mana shu o'zbek estradasi haqida juda ham bir tortishuvli fikrlar gaplashgan. Haqiqatan ham xatlarda ham o'qib berildi. Ko'plar bir sayoz qo'shiqlarimiz, musiqiy tomondan sayoz, mazmunan tomondan sayoz qo'shiqlarimiz ketyapti degan fikrlar bildirgan. Men siz bilan to'g'risi Davronbek bu haqda gaplashmoqchiyim, lekin agar yo'q demasangiz mana suhbatni keyingi suhbat ko'rsatuvlarga qoldirsangiz-da, hozir tomoshabinlarni bir ko'ngillarini ko'tarish uchun siz yana o'sha bilgan oldingi bilgan holatlarni eslatish uchun bitta qo'shig'ingizni hozir eshittirsak tomoshabinlarga. Juda xursandman. Marhamat. Resurslarimizni